mazkur darsimizdan boshlab sizlar bilan bir nechta darslar davomida yerning tuzilishi ya'ni geologik tuzilishini o'rganamiz xususan bu darsimizda sizlar bilan yerning tektonik plitalarini o'rganamiz demak yozib qo'yamiz tektonik plitalar tektonik plitalar tektonik plitalar deganda nimani tushunishimiz kerak yer sharini tasavvur qiladigan bo'lsak mana yer shari yer shari aslida ya'ni xususan uning sirti ustki qismi bir nechta bo'laklardan iborat bo'lar ekan ya'ni yerning sirti yoki yerning qobig'i deb ataydigan bo'lsak u yaxlit emas balki mana bunday rasmda ko'rsatilgani kabi bo'laklardan iborat bo'lar ekan mana shu bo'laklar tektonik plitalar deb nomlanadi quyidagi rasmga e'tiboringizni qarating mana yerning xaritasi sizga tanish bo'lgan mamlakatlarning mana hududlari yoki kontinentlar endi biz bu yerda chegaralar bilan ajratib qo'ygan hududlar bor mana shu hududlar yerning tektonik plitalari hisoblanadi xususan mana bu plitaga e'tibor bering bu yerda yozib qo'yilgani bo'yicha bu janubiy amerika plitasi hisoblanadi mana shuningdek janubiy amerika plitasining chap tarafida mana bu bo'lak yoki mana shu plita naska plitasi deb ataladi ya'ni u ham yer sirtidagi bir bo'lak hisoblanadi mana bu katta plitaga ham e'tibor berishingiz mumkin bu bo'lak tinch okeani plitasi deb nomlanadi va hokazo bunday plitalardan yer sirtida bir nechta bor endi mana bu yo'nalishni ifodalovchi kichik chiziqchalarga ham e'tibor bering mana mana bu yerda ikkita chiziq bir biri tomon qaratib qo'yilgan bu degani aynan mana shu hududlarda ikkita plita xususan mana bu yerdagi tinch okeani plitasi bilan yuqoridagi shimoliy amerika plitasi aynan mana shu joylarda mana bu joyda ham bir biriga qarab harakatlanayotgani ifodalangan mana bu yerda esa ikkita plita ya'ni shimoliy amerika plitasi bilan tinch okeani plitasi bir biriga nisbatan siljiyotgani tasvirlangan demak bundan kelib chiqadiki yerning sirti tektonik plitalardan iborat bo'lishidan tashqari mana shu tektonik plitalar bir biriga nisbatan harakatlanar ekan mana bu yerni ham ko'rishimiz mumkin naska plitasi bilan tinch okeani plitasi bir biridan uzoqlashayotgan ekan albatta bu tektonik plitalarning harakat tezligi u qadar katta emas katta bo'lmaydi juda kichik bo'ladi bir yilda bir necha millimetrdan ba'zi joylarda santimetrgacha boradi bu deyarli sezilmaydi lekin biz buni agar bir necha ming yillar davomida harakatlanishini kichik vaqt ichida kuzatadigan bo'lsak ya'ni tezlashtirilgan holatda ko'radigan bo'lsak bunda juda katta masofalar kelib chiqadi ya'ni bir necha ming yillar yoki million yillar davomida juda katta masofalarga siljiganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak biz tektonik plitalar mavzusiga qaytamiz demak biz bilib oldik yerning sirti bo'laklardan iborat bo'lib mazkur bo'laklar bir biriga nisbatan harakatlanar ekan endi yerning geologik tuzilishini o'rganayotganimizda biz yerning qatlamlarini kimyoviy jihatdan o'rganishimiz mumkin bo'ladi va mexanik jihatdan o'rganishimiz mumkin bo'ladi kimyoviy jihatdan o'rganganimizda biz nimani tushunishimiz kerak yerning qatlamlarini biz aytib o'tsak mana bu chizganimiz hozir yerning eng ustki qatlami biz uni yerning qobig'i deb atashimiz mumkin mana qobiq qobiq deb yozamiz yerning qobig'i mana shu chiziqning o'zi juda ingichka bo'ladi aslida to'g'ri masshtabda chizganimizda bundan ham ingichka bo'lishi kerak edi yerning qobig'i ya'ni u qanday kimyoviy tarkibga egaligini aytadigan bo'lsak biz shu narsaga ya'ni mana shu ma'lumotga kimyoviy nuqtai nazardan yondashgan bo'lamiz yerning qobig'idan pastki qismda mantiya joylashgan bo'ladi ya'ni yerning mantiyasi bor mana mana shu yer qobig'i bilan mana bu aylananing orasidagi qism mantiya hisoblanadi va u ham qandaydir moddalardan tashkil topgan bo'ladi agar biz kimyoviy jihatdan yondashadigan bo'lsak ana o'sha tarkibni aytib o'tishimiz kerak bo'ladi ya'ni aytib o'tyapmiz ham yerning qobig'i bor yerning mantiyasi bor va mantiyadan ichkarida nima bor yerning yadrosi bor mana bunday chizib qo'yamiz yerning yadrosi endi biz mana shu qatlamlarga ya'ni bir birining ichida joylashgan qatlamlarga mexanik nuqtai nazardan ham yondashishimiz mumkin bo'ladi ya'ni biz bunda nafaqat uning tarkibi haqida gapiramiz ya'ni faqatgina yer qobiqdan mantiyadan yoki yadrodan iborat deb balki o'sha qatlamlarning qanday mexanik xossalarga egaligini ham aytishimiz mumkin demak misol uchun deylik mexanik nuqtai nazardan yondashganimizda biz aytishimiz mumkin yerning aynan mana shu qatlami ya'ni qaysidir qatlami misol uchun qobig'i yoki mantiyasi yadrosi va hokazo, u qattiqmi yoki bo'lmasam qattiq emasmi ya'ni qanday mexanik xossaga ega mana qattiq yoki qattiq emasligi haqida fikr yuritishimiz mumkin yoki misol uchun deylik yerning yana qaysidir bir qatlami misol uchun mantiyasi haqida gapirganimizda magma holatida bo'lsa mantiya mana shu magma plastik xossalarga egami plastik yoki yoki oquvchanmi qay darajada oquvchanlikka ega mana shularni aytishimiz mumkin bo'ladi balki yerning ba'zi qatlamlari ya'ni xususan uning yadrosi bir qismi qattiq bir qismi esa suyuq holatda ham bo'lishi mumkin ekan suyuq yoki erigan holatda bo'lishi mumkin suyuq yoki mana erigan dedik aslida biz yadro deb ataydigan mana bu qism ikkita qismdan iborat bo'ladi tashqi yadro va ichki yadrodan iborat ichki yadroda bosim kattaligidan va harorat yuqoriligidan yadro qattiq holatda bo'ladi tashqi yadro esa bosim biroz kamroq bo'lgani uchun suyuq holatda bo'ladi demak biz mexanik xossalarini ham aytib o'tamiz darslarimiz davomida ya'ni nafaqat kimyoviy jihatdan o'rganamiz shunchaki nomlari bilan balki ularning mexanik xossalarini ham o'rganar ekanmiz mana bu rasmga e'tibor bering biz uning bir bo'lagini ya'ni mana shu kichik bo'lagini biroz kattalashtirilgan holatda mana bu yerda tasvirlamoqchimiz va yerning mana shu eng yuqori qatlamini biz bo'laklarga ajratib tasvirlamoqchimiz eng yuqori qismda mana mana bu yerning usti tashqi tarafi bo'lsa ma'lum bir qalinlikka ega bo'lgan va qattiq holatda bo'lgan qobiq bor demak yerning qobig'i tashqi qobig'i yerning tashqi qobig'idan pastki qismda yerning mantiyasi joylashgan bo'ladi ya'ni xususan yuqori mantiya deb ataymiz yuqori yo'q xato yozib yubordim yuqori yuqori mantiya mana yuqori mantiya deb yozib oldik endi yuqori mantiyaning ham tepa qismi ya'ni mana bu qobiqning ostida turgan qismi qanday mexanik xossaga ega bo'ladi bu bo qattiq mexanik xossaga ega bo'ladi ya'ni o'zini qattiq jismlardagidek tutadi shuning uchun biz mana bu yerga yozib qo'yamiz yuqori mantiyaning tepa qismi ya'ni yerning mana bu tashqi qobig'i bilan chegaradosh qismi qattiq mantiya hisoblanadi qattiq qattiq mantiya yoki mantiyaning qattiq qismi deb atashimiz mumkin mana shu yerning tashqi qobig'i bilan mantiyaning qattiq qismi birgalikda ya'ni mana Litosfaira. bu ikkita qism birgalikda litosferani tashkil qiladi litosfera yerning litosferasi degan atamaga duch kelsak demak biz tushunishimiz kerakki yerning litosferasi bu tashqi qobiqdan va yuqori mantiyaning tepa qismidan ya'ni qattiq mantiyadan iborat ekan shuning uchun biz mavzuning nomini mana bunday o'zgartirishimiz ham mumkin ya'ni tektonik plitalar deb emas balki bunga sinonim shaklida aytishimiz mumkin litosferik litosferik plitalar plitalar deb atashimiz ham mumkin ekan ya'ni ular bir xil ma'noni bildiradi ana endi yuqori mantiyaning pastki qismi ya'ni qattiq mantiyadan pastda joylashgan qism bu magma holatidagi yer jinslari hisoblanadi harorat shu darajada yuqori bo'lganidan bu yerdagi yer jinslari erigan bo'ladi ya'ni nisbatan oquvchan bir biri -bir bilan o'rin almasha oladigan al mexanik xossaga ega bo'ladi va mana shu qatlam ya'ni yuqori mantiyaning pastki magma qatlami astenosfera deb nomlanadi astenosfera deb nomlanar ekan kelgusi darslarimizda mana shu qatlamlar haqida yanada batafsilroq ma'lumot beramiz